Arzon narxda zo'r taklif qidirayotganlar uchun Avtoliderdan спецпредложение. Bu BMW X7, yili 2023, 40 i, ya'ni 3 litrli 381 ot kuchiga ega bo'lgan motor. Avtomobilimiz полный M обвес da, Night paket va bu avtomobilimiz американка, наворот lari ham zo'r, bir uchun turamiz, narxi super, tomosha qilinglar. Hamma ko'rayotganlarga iloyim nasib qilsin, turishni qaranglar, bu ham shedevr, hurmatli obunachilarimiz. Полностью Night paket, rangi ham отдельно bir sanoat asari desa bo'ladi. Salonimizni qaranglar, коричневый. Полностью avtomobilimiz электропакет, обогрев сиденья, Harman Kardon, head up display, 12,3 dyuymli monitor, panorama tom, hurmatli obunachilarimiz. Доводчик larimiz ham bu avtomobilda mavjud. Bundan tashqari, mana orqa ряд imiz. Niyat qilganlardan bitta layk. Bu спецпредложение dan tashqari full opsiya 24 без пробег qora oq rangda mavjud. Bu avtomobilimizni narxi esa 150 ming dollar, hurmatli obunachilarimiz. Lider avtosaloni undan tashqari любой avtomobillarni выкуп ga sotib oladi, sotishga yordam beradi. Naqd, nasiya, savdo, farqi yo'q, hurmatli obunachilarimiz. Inshaalloh, любой mijoz ishinglarni bitirib beramiz. Любой avtomobil в наличии на заказ. Avtoliderni kutib qolamiz. E'tibor uchun rahmat.